Nigora Karimboyeva yoki Zara Shirinova? Nigora Karimboyeva. Nigora Karimboyeva yoki G'olib Nazar? G'olib Nazar. G'olib Nazar yoki Dilniyoz? Dilniyoz. Xo'p, Dilniyoz yoki Dildora Eshonqulova? Dildora Eshonqulova. Xo'p, Dildora Eshonqulova yoki Hulkar Bo'riyeva? Dildora o'rtog'im, Dildora. Xo'p, Dildora Eshonqulova yoki Dildora Rustamova? Dildora Rustamova. Xo'p, Dildora Rustamova yoki Nilufar Satvoliyeva? Dildora Rustamova. Xo'p, Dildora Rustamova yoki Jamshid Umurzoqov? Ustoz Jamshid Umurzoqov. Jamshid Umurzoqov yoki Davron Kabulov? Jamshid Umurzoqov. Xo'p, Jamshid Umurzoqov yoki Rizqilla Abdullayev? Jamshid Umurzoqov. Xo'p, Jamshid Umurzoqov yoki Husan? Jamshid Umurzoqov. Xo'p, eng qiyin savol. Jamshid Umurzoqov yoki Abduqodir Husanov? Abduqodir Husanov tanlasam, ustoz Jamshid aka xafa bo'lmaysiz, chunki hozir futbol birinchi o'rinda turibdi. Abduqodir Husanov. Demak, Abduqodir Husanov yutdi.